emasdi. Şuna paravozning vazni yeniklatilsa, chaq bilan relisning surkilishi azayib, natijada chaq quruq aylanadigan bo'lib qoladi. Poldan so'p chaq bilan relis qachish chiqargandi. Lekin tishliq chaq bilan relis tishi o'tirisida surkilish paydo bo'lg'achqa, chaq tez aylanolmaydi. Stevenson inchiki tadqiq qilib, boshqacha bir xil amal topdi. Yani porshin bilan harakatlanguvchi chaqning o'ttirisidagi tishliq chaqni elib tashlab, ikki chaqni tutashtiruvchi dasta orqali tutashtirdi. Shunday qilib, Stevenson bir xil yangi parovozni yasab, uningga sayohatchi deb nom berdi. O chaqlarda Darlington ko'mir koni bilan Sidirkudun porti o'ttirisida relisliq ot harbi qatnashini yo'lga qo'ymoqchi. Stevensonning bir jaboda kishilarni relisliq ot harbining o'rniga parovoz ishlatishga ko'ndirdi. Bir kuni Stevensonning sayohatchi nomli parovozi oxiri yo'lga chiqdi. Albatta, mashinist Stevensonning o'zi edi. Təvəz kömür qaçlanğan 6 vagon, yolcular düşkən 28 vagon, cəmi 34 vagon qatar tizilib turardı. Hey, sayohatchi namlıq parovoz rastilla 34 vagonni tatala mı? Unda qılğanda parqazni partlab ketishi mumkin jimi? Bek dəhşətli iş buldu da. Bo'pti, sayohatchi namlıq parovoz at bilan basishmoqsin. Əmsə, hazır başlayımız. Başlandı. Qo'zg'aldi. Chaq aylandı. Robina, tezroq chop tur. Tez bo'ldigan bu. Rahsa emasmi? Otdek tez yuguraydi. Daryoga to'g'ri gap qoldi. Tez yurgan bilan to'salg'i bek ko'p. Poyezd yo'q. Poyezd relisda mang'idi. To'salg'i oz. Shuning qaraganda poyezd yanada tez mang'idi ekan. Bu to'g'ri gap bo'ldi. Texnik kelmeydi o. Geldi. Störkidon bükti. Sayohatchi namli parovoz muvaffaqiyat qozondi. George Stevenson muvaffaqiyat qozondingiz. Yaxshi qildingiz, sizni tabriklayman. Paravozning ne kadar afzalligini endi bilgansizlar. Rahmat. Quyuq usti ko'sayda qap-qora bo'lib ketdim. Qap-qora bo'lib ketsam mayli, sayohatchi nomli parovoz soatiga 20 kilometr mangdi. Bu dunyoda tunji qatim qatnash quroli sifatida ishlatilgan paravozdi. O çağlar sanoat inqilobi davri edi. Yangi mashinalar to'xtamasdan kashf qilinib, yangi mahsulotlar keyni-keyin ishlab chiqarilib turadi. Lekin ishlab chiqarilgan yangi mahsulotlarni o'tliq to'shib turishga to'g'ri keladi. Shu sababdan ham tez, ham ko'p to'shning chorasini tepish kerakdi. Ayni vaqtda Manchesterda to'qimchilik sanoati intayin taraqqiy qilgan bo'lib, ishlab chiqarilgan raqlar harva yoki paraxod bilan Liverpoolga to'shiladi. Qish kunlari daryo to'nglab ketib, paraxod mang'amaydi. Shuning bilan ular Stevensonni aslab, uning yeniga odam ivatib, uni Manchester bilan Liverpool oraliqiga 51 kilometrlik temir yo'l yasashga taklif qildi. Stevenson oliy maktabni bitirgan o'g'li Robert bilan birlikda loyilab, oxiri Rakita nomli parovozni muvaffaqiyatli yasab chiqdi. Rakita nomli paravozning parqozni yaxshilangandi. Shunga parning kuchidan to'liq foydalanishga bo'ladi. Bu chaqda ular relis yetkazish uchun o'lchash xizmatini boshlab Biroq Dada diqqat qiling.
Robert, takas bol. Yo'q qilish, tez yo'q qilish. Bizga temir yo'l kerak emas. Bizga stivizor kerak emas, tez yo'q qilish. Yo'qolsa. Bizga temir yo'l kerak emas. Bizga yo'l kerak emas. Yo'qol, tez yo'q qilish. Robert. Stevenson qiyinchilikqa duch keldi. Temir yo'l yasashga qarshi turg'uvchilar ko'p edi. Ba'zilar paravuz turg'undan chiqqan iz ziroatlarni qurdirdi, o't ofat paydo qildi deysa, yana ba'zilar sog'liq qo'y va mekiyanlar paravuzdan o'rkib ketsa, sog'liq qo'yning suti tortilib, mekiyanlar tug'maydigan bo'lib qoldi deyishdi. Yana ba'zilar temir yo'l yasalsa, harbi bilan paraxod keraksiz bo'ldi deb qaradi. Qarshi fikrdagilar ko'p bo'lg'ashqa parlament temir yo'l yasashga qarshi qaror ma'qulladi. Stevenson temir yo'lning bexatarligini qayta tushuntirib, oxiri odamzod oyog'i tegmagan yerlarda temir yo'l yasashga ruxsat oldi. Lekin u yerlar sapli sasliq edi. Dada, Bu yerlar sapli sasliq ekan. Bundaq bo'lsa, temir yo'l yasig'ili bo'lmaydi. Dada, burun siz har qanday qiyinchilik yo'liqsingizmi, uni yengib chiqatdingizmi? Robert. Mana endi yiningizdi men ba. To'g'ri dedim, Robert. Bunday ki men sizgandan bo'lma, dada. Rahmat, Robert. Shundan e'tiboran Stevenson bilan Robert har kuni ertagandan qorong'i tushgacha ishlab, 3 yil deganda oxir temir yo'lni yasab bitirdi. Lekin ba'zilar paravuzning bexatarligiga yanada ishonmaydi. Shunga Stevenson kishilarning paravuzni texnik yaxshi tushunishni ko'zda tutib, paravuz musobaqasi o'tkazish taklifini o'tirg'i qo'ydi. 1829-yil 10-oyning 6-kuni paravuz musobaqasi o'tkazildi. Birinchisi Shabalir nomli, ikkinchisi Boshbiyaruus nomli, yana birisi Nobel bayrog'i nomli paravuzdi. Bak chiroyliqqa. Chempion bo'lsa gap yo'q. Cho'qim Nobel bayrog'i nomli paravuz chempion bo'ladi. Bu paravuzchi Stevenson bilan Robert yasagan raketa nomli paravuz. Bu paravuz baksatgan. Nobel bayrog'i nomli paravuz bilan qanday Shunday qanday chempion bo'la olsin? Raketa nomli paravuz hargizmi chempion bo'la olmaydi. Ikkinchi kuni musobaqa boshlandi. 32 kilometr ariqda u yoq bu yoqqa 20 qatim menish belgilandi. Shabalir bilan Boshbiyaruus nomli paravuzdan chatoq chiqib, o'rnidan qo'zg'alanmadi. Bu bo'lmadi-ku. Buni qandaqmi paravuzligini bo'lsin? Nobel bayrog'i nomli paravuz bataqi. Qo'zg'aldi. Nima degan bilan Nobel bayrog'i nomli paravuzda? Voy, Nobel bayrog'i nomli paravuzdan bo'lgandi. Yaman bo'ldi. Chatoq chiqqanda qildi. Asta, Nobel bayrog'i nomli paravuzmi yatdi? 3-kuni raketa nomli paravuzga navbat keldi. Stevenson, Robert, g'ayrat qilinglar. Rahmat. G'oyat zo'r muvaffaqiyat bu. Dada, sizni tabriklayman. Paravuz davri oxiri yetib keldi. Shu chaqda raketa nomli paravuz soatiga 46 kilometr yurib birinchi bo'ldi. 1830-yili Manchester bilan Lyok oralig'ida rasmiy poyezd qatnadi. Keyin Stevenson bilan Robert hamkorlashib, o'zliksiz yaxshilab nurg'un paravuzni yasadi. Shunga Stevenson paravuzning otasi deb ataldi. Angliyaning temir yo'l qatnashi tez taraqqiy qildi. 1850-yili 11,000 kilometrga, 1870-yili 25,000 kilometrga, 1890-yili 320,000 kilometrga yetdi. Amerikada 1850-yili 14,000 kilometrga, 80,000 kilometrga, 260,000 kilometrga, 1920-yili 420,000 kilometrga yetdi.
1854-yili Amerikalik bir Yaponiya generaliga taqdim qilgan sovg'alarning ichida paravuz modeli batdi. 1872-yili Ningjining 5-yili Xinjiang bilan Xinbin oralig'ida birinchi qatim temir yo'l yasaldi. Shu chaqda Rakita nomli paravuzning muvaffaqiyatli yasalganiga 43 yil bo'lgandi. Poyez kishilarning ajoyib olqishiga erishdi. Ilgari Xinjiangdan Xinbinga berish uchun to'g'ri bir kun ketadi. Poyez bilan bo'lsa 54 minutda bağlı bo'ladi. Kira haqi qimmat bo'lsa-mu, yanada poyez qulaydi. Paravuzi bağansır azıyıp onun o'rnini motorluq paravuz egalladi. Ya'ni elektrik paravuzlarmi bor. Sizlar hammani ko'rgan bo'lsangiz kerak. Xayr xo'sh. Stevensonning paravuz yasagan ishlarini endi uqqansa? Uqdim, shundaqmi? Ne ketdi bu? Telefon? Vay. Men. Sen o'zing yolg'iz ne ketding? Men elektrik poyezdda. Elektrik poyezdda? Bu kelgusidagi poyezd azroqmi chayqalmaydi. O'rinda o'tirib televizor ko'rgili, telefondagi bildiga, ajab qulaylikka. Stevenson hayron qilayapsan. Hey, men kino ko'rma. Telefonni qo'yib etdim, ha? Poyezdda kino ko'rib bilamdika?